Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Mana keyingi darslarimizda yana uchrashib turganimdan juda xursandman. Bugun ko'pchilik o'quvchilar orasida testlarda chalkashlik bo'layotgan azi, enazi, zazi haqida gaplashamiz. Demak, bularning strukturalari juda ham oddiy, hech qanday qiyinchilikka duch kelmaysiz va bunga doir albatta testlar ko'rib chiqamiz. Demak, yangi mavzumiz azi, enazi, zazi. Uchalasining ham tarjimasi boshqa deb tarjima qilinadi, lekin ingliz tilida struktura jihatdan azidan keyin ko'plikdagi ot keladi. Ya'ni misol uchun azi students ko'plikdagi ot. Sinfimdagi ba'zi o'quvchilar Navoiy viloyatidan, qolganlari Buxoro viloyatidan yoki boshqa bolalar Buxoro viloyatidan bo'lganligi uchun azi shakli ishlatiladi. Qolgan deb tarjima qilmay turamiz hozir bu yerda. İkinci olmoshimiz enazi. Demak, enaziga bir narsaga e'tibor qaratish kerak. Agar en, demak biz bilamizki, en artikli bitta deb tarjima qilinadi. Mana shundan eslab qolishimiz oson bo'ladi. Enazi bilan boshlandimi? Demak, plus birlikdagi ot ko'rinishi keladi. Menga yana bir boshqa ruchka berasizmi? Demak, could you give me enazi pen? Demak, enazi plus birlikdagi ot. Uchinchi ko'rinishimiz zazi. Zazi faqat qolgan, qolganlari deb tarjima qilinadi. Bunga doir hozir misollar bilan tushuntirib o'taman. Demak, agar bizning testlarimizda javoblarda zazi so'ramoqchi bo'lsa, gapning boshida yoki kontekstda albatta son raqam berib o'tadi. Misol uchun, Amerika Qo'shma Shtatlari 50 ta shtatdan iborat, shundan 49 tasi Amerika Qo'shma Shtatlarida va oxirgi qolgan bitta shtat Alyaskada, Alyaska shtati Rossiya nimasida joylashgan, federatsiyasidan sotib olgan, Rossiya federatsiyasida joylashgan. Demak, Alyaska shtati nazarda tutyapti. Demak, qolgan bitta deganligi uchun the as plus birlikdagi ot ko'rinishi keldi. Demak, as enazining boshqa formulalari umuman yo'q, shu uchun qiynalishga hojat yo'q. Azidan keyin ko'plikdagi ot, enazidan keyin birlikdagi ot, faqat z azida ozgina bizda olmosh ot va olmosh sifat degan tushuncha hosil bo'ladi. Olmosh ot kelsa, z azi yoki z azirsning o'zi keladi, undan keyin ot ishtirok etmaydi. Demak, olmosh otning qoidasi tarkibida ot birikib keladi degan. Olmosh sifat esa olmosh sifatdan keyin albatta ot kelishi kerak degan. Demak, hozir bu yerda z azi plus ot kelyaptimi? Demak, bu olmosh sifat vazifasida kelyapti. Z azi deb ham tugatib qo'yishimiz mumkin yoki z azirs deb ham tugatib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun qolgan olmalar apples. Birinchisida biz ko'rib turibmizki, olma so'zi yo'qligi uchun olmosh ot qolganlari deb tarjima qilinadi. Keyingisida olmalar so'zi borligi uchun olmosh sifat the other apples. Demak, the others olmosh ot, the other apples olmosh sifat ko'rinishda kelyapti. The other plus birlikdagi ot yoki the other plus ko'plikdagi ot ko'rinishi keladi. Bor yo'g'i bizda ikki xil holat mavjud. Ana endi hozir men sizga azi, enazi iboralar olmoshlari bilan keladigan ba'zi iboralarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bu iboralar aynan bizning speaking writing, ya'ni og'zaki nutqimizda va yozma nutqimizda mavjud. Ular bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Demak, birinchi iboramiz every azi plus birlikdagi ot. Bu muqobil deb tarjima qilinadi. Ba'zida yo juft yo toq degan tarjimani beradi. For example, she comes to me, she visits to me every other day. Demak, u menikiga yo juft yo toq kunlarda bir kun tasha bir kun keladi deb tushunsak ham bo'ladi. Yoki diktantni har ikki qatorning birida yozing ma'nosida bo'lsa, every other line. Demak, bir qator tashab bir qator yozing, yo juft qatordan yoki toq qatordan yozing degan ma'noda ishlatiladi. Demak, bu ham og'zaki nutqda ishlatsak, chiroyli 2 kunda 1, 4 kunda 1 degandan ko'ra every azi plus birlikdagi ot ko'rinishi bor ekan. Keyingi birgalik olmoshlarimiz yasaydi bu yerda each azi one and azi. Demak, bir-birlari ikkalasini ham tarjimasi bir-birlari deb tarjima qilinadi. Lekin ich azi faqat ikki kishiga nisbatan bo'ladi. Ular bir-birlarini qattiq sevishadi, hurmat qilishadi ma'nosida. One and azi bir-birlari deb tarjima qilinadi, lekin bu ko'pchilik orasida. Misol uchun sinfdoshlar bir-birlarini hurmat qilishadi. Hamkasblar bir-birlarini hurmat qilishadi ma'nosida ishlatiladi.
Keyingi iboramiz in as words. Demak bu yozma nutqimizda ham bor, testlarimizda ham aynan uchraydi va keyingi qoidani ko'rishimiz mumkinki bu yerda as plus ko'plikdagi ot deb yodlab qolishimiz, esda saqlashimiz osonroq bo'ladi. In as words boshqacha qilib aytganda sahro qariyib suvdan xoli bo'lgan hududdir. Boshqacha qilib aytganda, demak suv juda zarur bo'lgan tuproq qatlamidir deb aytish mumkin bu yerda. Shunda testlarimiz uchragan. Keyingi iboraga e'tibor qaratib so'rardim. Demak, as a zen. Demak, bu exceptga teng ekan. Exceptning tarjimasi dan tashqari. Misol uchun bugun darsimga bir dona o'quvchimdan boshqa Karimdan boshqa hamma o'quvchilarim keldi bo'lsa, everybody came as a zen Karim. Demak, Karimdan boshqa hamma o'quvchilarim darsga tayyor edi ma'nosida ishlatiladi. Keyingi iboramiz birin ketin deb tarjima qilinadi. Ikkalasini teng deb qarashimiz mumkin. One after the other yoki one after another. For example, ördak bolalari suvga birin ketin tushishdi. Yoki u o'zini sevimli shokoladning shokoladini birin ketin bir nechtasini yeb tashladi. Demak, birin ketin tarjimasida he ate his chocolates one after the other yoki he ate his chocolates one after another ko'rinishida keladi. Demak, faqatgina tarjima bu yerda birin ketin tarjimasini beradi. Testimizda mana aytib o'tgan aynan mana shu ikkita misol uchragan. Keling bir misol ko'rib chiqamiz. Some people think that it's a good idea while people don't think so. Demak, mana shu ko'rinishdagi testlar juda ko'p uchraydi, lekin bir qaraganda bu aynan writingning introduction, ya'ni yozma insho yozishimizning bosh tanishuv qismida mana shu holat ko'proq uchraydi. Ba'zi odamlar buni to'g'ri deb topsa, ba'zilar bu fikrga qo'shilmaydi, garchi boshqalar qo'shilmaydi degan holat. Demak, bu yerda yechimizda birinchi otga qaraymiz. Demak, people bor, people odamlar ko'plikda, shuning uchun to'g'ri javob bu yerda other. Ba'zi holatda agar mana shu people so'z ishtirok etmasa, umuman qatnashmasa, demak, people so'z ishtirok etmasa, hozir bu yerda ishtirok etayotganligi uchun olmosh sifat bo'lib ishtirok etmasa olmosh ot hisoblanadi. O'sha holatda people'ni o'ziga biriktirgan others ko'rinishi ham uchraydi. Demak, olmosh ot ko'rinishi bilan o'qib beraman. Some people think that it's a good idea while others don't think so. Demak, ba'zi odamlar buni to'g'ri deb o'ylaydi. Garchi boshqalar bu fikrga qo'shilmaydi. Ya'ni boshqalar boshqa odamlar degan aynan o'sha tarjimani beryapti. Demak, as a people yuqorida aytib o'tganimizdek olmosh sifat vazifasida kelyapti. People so'zi ishtirok etmasa, ot ishtirok etmasa, others'ning o'zi qatnashsa, bu yerda boshqalar deb tarjima qilinadi. Yana bir test bilan ko'rib tanishib chiqamiz. Keyingi misolni ko'ramiz. The child was holding his toy with his one hand, clasped his mom. Demak, bola bir qo'li bilan o'yinchog'ini ushlab yotibdi, ikkinchi qo'li bilan boshqa qo'li bilan oyisini quchoqlab yotibdi ma'nosida ishlatishimiz kerak. Demak, bu yerda ko'rib turibsiz, umuman raqam ishtirok etmayapti, lekin bizda ikkita qo'l borligi hammaga ma'lum. Shuning uchun bu yerda to'g'ri javob the other bo'ladi. Shunga o'xshagan misollar uchragan. Misol uchun gladiator bir qo'li bilan sovutni ushlagan, ikkinchi qo'li bilan o'zini himoya qilishga harakat qilgan ma'nosida qo'l, quloq ikki dona va u aytilmaydi. Shuning uchun har doim ikkinchi qo'lda, ikkinchi quloqda, demak, the other ko'rinishi qoladi. Keyingi misol. I phoned Day, but she refused to tell me anything. Bu yerda belgi yo'q. Dayga qarab siz birlikda o'ylashingiz mumkin, lekin bu yerda past simple mavzumizni eslaymiz. Past simple mavzumizda the as day past simple belgisi deb kelishgandik. The as day phoned o'tgan zamonda bo'lganligi uchun men unga bir kuni telefon qildim, lekin u menga biror narsa aytishni istamadi. Demak, bu yerda past simple'ning past ravishini eslab qolishimiz kerak ekan. As enazining yoki aynan enazining bu yerda aloqasi yo'q.
Mana o'quvchilar, mavzum sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar yana siz tushunmagan savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Tushunmayotgan mavzularingiz bo'lsa, albatta ularni keng tarzda testlar bilan tushuntirib berishga harakat qilaman. İlmingiz oshishini so'rab, hozircha xayrlashamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha.